güçlerinizni bilib eling. Biz turmushdagi turli ishlarni oldin bilib ketolmaymiz. Biroq uningga uyg'unlasha olamiz. To'g'ri psixik pozitsiya va yaxshi odat cho'qim ijobiy unum beradi. Ruhiy dunyo ahlidan hargiz qabul qilmaslik kerak. Jahonda o'z qimmatini ishga oshirishni, boyoshab yashashni, muvaffaqiyat qozonishni orzu qilmaydiganlar yo'q. Vaholanki qanday qilganda muvaffaqiyat qozongan bo'ladi? Muvaffaqiyat yo'li nereden boshlanadi? Mana bu kishilar untinsiz izini atgan bir masala. Napoleon Hill kishilarga mundaq deydi. Muvaffaqiyat qozonaman deydikansiz oldi bilan ko'rinmas angushtirimizni bilishingiz kerak. Hammamizning ko'rinmas angushtirimiz bor. Uning bir yuziga aktiv ruhiy holat, yana bir yuziga passiv ruhiy holat o'yilgan. Bu ko'rinmas angushtar kishini hayron qoldiradigan ikki xil sehriy kuchga ega. U ham boylik, muvaffaqiyat, xushallik va salomatlik ato qilaoladi, ham bularni rad qilib turmushdagi hamma narsadan mahrum qilaoladi. Bu ikki xil kuchning biri aktiv ruhiy holat, u kishini eng yuqori pallaga chiqaradi. Yana biri passiv ruhiy holat bo'lib kishini umrlik hongga tushiradi. Gerçi yuqori pallaga chiqqan taqdirdami, u yerdan hamon tortib tushadi. Undaqda ruhiy holat kishiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Harakat psixologiyasidan aytganda, sizda bir xil aqida yoki ruhiy holat bo'lgandan keyin uni harakatga aylantirasiz. Buning bilan u aqida texnik kuchayadi. Alayli sizda ustingizga olgan xizmatni nihoyatda yaxshi o'rinlay olayman degan aqida bo'lsa, xizmatda o'zingizni nihoyatda ishonchli his qilasiz. Doim shunday o'ylasangiz, shundaqla amaliyotda xizmatni amal qilib yaxshi ishlasangiz, ishonchingiz texnik kuchayadi. Mana bu harakatingizning ruhiy holatingizni kuchaytganlik. Yana alayli siz bir kishini shunday deb qarasangiz, uni yaxshi ko'rib qarasiz. Uning bilan tashabbuskorlik bilan aloqa qilasiz. Shuning bilan bu kishining ortiqchiliklarini uzluksiz bayqaysizda, uni texmi yaxshi ko'rib qolasiz. Mana bu xohish bilan harakatning munosib bo'ladiganligining bir xil inkosi. Shuningga o'xshashlar o'zingizga nisbatan aytganda o'zingizni nihoyatda yaxshi ko'rsangiz yoki nihoyatda yaxshi ko'rmasangiz, natija yana yuqoriga bo'ladi. Bir xil ruhiy holat mavjud bo'lgandan keyin harakatingiz uni kuchaytiradi. Şunu ba'zida qizlar yoki ayollar yig'lagansilik ko'ngli yerim bo'ladi. Bu yig'lash harakatning xohishini ifodalashga turtki bo'lganlikdan uning sabab natijasi aralashib ketgan bo'ladi. Shuni siz iqtidorim bor, men bu ishni qila olayman deb qarasangiz, har jihatda o'z tirishchiliginiz orqali muvaffaqiyat qozona olayman degan hissiyotda bo'lasiz. Chunki